Assalomu alaykum hammaga. Siz MyFilm News kanalidasiz. Bugungi videoda sizlar bilan Yigitlar serialining qisqa 5-sezoni va Homelander o'limi haqida gaplashamiz. Video qiziqarli bo'ladi, shu uchun oxirigacha ko'ringlar. Qanunda boshladik. Va nihoyat Yigitlar seriali 5-sezon bilan o'z nihoyasiga yetdi va 5-sezon 8-qismda Homelander tubsiz va yana ko'plab asosiy personajlar o'lishdi. O'zi nima bo'ldi va ular qanday qilib o'lishdi? Ayniqsa o'ldirib bo'lmas va preparatni olib kuchagan Homelander nega o'ldi? 5-faslning asosiy sujeti Homelanderning AQSh ustidan deyarli diktatura o'rnatishi va Billy Butcherning superlarni butunlay yo'q qilish rejasi atrofida aylanadi. 4-sezon oxirida Homelander hukumat ustiga nazoratni kuchaytiradi, yigitlar jamoasi parchalanadi. Butcher juda agressiv va aqldan o'sib qoladi. Ryan kim tomonni tanlashi noma'lum qoladi. Ryan bu Homelanderning o'g'li. 5-sezonda mamlakat deyarli fasistik tizimga aylanadi. Homelander tarafdorlari superlar odamdan ustun degan g'oyani ta'qib qilishadi. O'zi bu ishlar hammasi Butcherning rejasi edi. Billy Butcher bu safar faqat Homelanderni emas, barcha superlarni yo'q qilishni xohlab qoladi. U Gadolgi universitetida yaratilgan super virusni qo'lga kiritadi. Bu virus barcha preparati olganlarni o'ldirishi mumkin edi, lekin Huey va boshqalar Butcher haddan oshayotganini tushunishadi, chunki virus begunoh super qahramonlarni ham o'ldirardi. Askar qaychi. Askar yana 5-sezonni qaytadi. Homelander uni otasi sifatida ko'radi va undan kuch olishni xohlaydi. Ba'zi epizodlarda ular ittifoqchi bo'lib ishlashadi, ammo askar ham Homelanderning tobora aqldan ozayotganini ko'rib, undan uzoqlasha boshlaydi. Shunda Homelander uni hushidan ketkazib, yana uxlatib qo'yadi. 5-sezonni kimlar oladi? Poyezning o'limi. Poyez nihoyat to'liq yaxshi tomonga o'tadi va Hueyni qutqaradi. Homelander esa bundan jahli chiqib uni qo'llaydi. Oxirida Homelander Poyezning bo'ynini sindirib o'ldiradi. Bu Poyezning Redemption arkining yakuni bo'ladi. Poyez bilan Homelander qo'llashib chog'i juda ham dahshat chiqqan. Bu sahnani ko'rib DCdagi Flash va Superman jangi esimga tushib ketdi. Xullas, Poyez bekordan bekorga emas, Huey va Butcherni Homelanderdan qutqarib oladi va o'zi Poyez Homelanderni qo'liga tushmagan bo'lardi agarda yo'lidan odam chiqmaganda. U bu xatoni ikkinchi marta qilishni xohlamaydi. Uni o'rniga o'ziga jarohat yetsa ham o'zini to'xtatadi va jarohatlanib Homelander qo'liga tushib oladi. Agar hech kim bo'lmaganda Poyez Homelanderdan bemalol qochib qutula olardi. Va yana bir asosiy personajlardan biri fransuz ham Kimikoni Homelander qo'lidan qutqaraman deb o'ldi. U 7-qismda va fransuzning o'limi Kimikoni o'zgartirib yuboradi. Shundan keyin Kimiko askarnikidek o'zidan atomli energiya chiqarish kuchiga ega bo'ladi. Aynan shu kuchi bilan ular Homelanderni o'ldirishadi. Tubsiz ham 8-qismda o'ladi. Uni suvda 8 oyoq o'ldiradi. Serialda u dengiz mavjudlotlari bilan g'alati bo'lib qoladi va u agar suvga tushsa, uni o'ldirishlarini Tubsizga aytadi. Homelander bilan so'nggi jangda Tubsiz bilan Starlight jang qiladi va Starlight uni suvga uloqtirganda uni 8 oyoq o'ldiradi. Poyez, fransuz, Tubsiz yaxshi bo'llaydi. Amayli nima deymiz endi? Serial oxiri shunaqa ekan. Xo'sh, endi hammalar kutgan Homelanderning o'limi. Final jang Oq uyda bo'lib o'tadi. Homelander omma oldida nuqt qilayotgan paytda Butcher va Kimiko hujum qilishadi. Homelander esa prezidentni va ko'plab siyosatchilarni o'ldirib, o'zi prezident bo'ladi va uni xudoga ham tenglashtirishadi va u nuqt tuzilayotganda aniq reja asosida tayyorlangan Butcher jamoasi Oq uyga kirib hujumni boshlashadi. Kimiko va Butcher Homelanderga qarshi, tabiiyki ularning kuchi yetmaydi va Ryan ham kelib Butcherga yordamlashadi. Aytganimdek, Kimiko fransuzning tajribalari sabab yangi kuchga ega bo'ladi, ya'ni askarnikiga o'xshash kuchga. U superlarning kuchini vaqtincha yo'q qila oladi. Kimiko Homelanderni zaiflashtiradi va uning kuchlari butunlay o'chadi va yo'q bo'lib qoladi. Undan oldin esa biz dahshatli va qiziqarli 3-1 jangni ko'ramiz. Homelanderga qarshi Butcher, Kimiko, Ryan. Shu 3-1da ham Homelander yengadi, to Kimiko o'zining kuchini ishlatmaguncha. Shundan keyin Homelander kuchlarini yo'qotadi butunlayga. Hatto chidamliligini ham, unga oddiy zarbalar ham ta'sir qiladi va jarohatlanadi. Tanasidan atom bomba o'tmaydigan Homelander endi butunlay kuchsiz. Bu Butcherga Homelanderni o'ldirish uchun imkon. Butcher temir tayoq bilan Homelanderni urib o'ldiradi va oxirida uni miyasini ochib qo'yadi. Bu sahna jonli tarzda ko'rsatiladi va butun dunyo Homelanderning oddiy odamdek urayotganini ko'rsatadi. Shunaqa qilib Homelander ham asfana sofiqqa ravona bo'ladi va uning hikoyasi tugaydi. Videodan chiqib ketmanglar, chunki hali Butcher bor. Butcher 8-qism so'ngida o'ladi. Uni yashashdan maqsadi yo'q. Bitta maqsadi esa Homelander xotiniga qilgan ishlari uchun uni o'ldirishdi va uni o'ldiradi
ham. Homelander o'lgach ham Butcher to'xtamaydi va u virusni Vought binosi orqali tarqatib barcha superlarni qirib tashlamoqchi bo'ladi. Huey esa bunga qarshi chiqadi, chunki Starlight, Kimiko, Ryan boshqa begunoh superlar ham o'lishi mumkin edi. Huey Butcherni to'xtatishga harakat qiladi, itdek kaltiydi va bilmasdan otib yuboradi. Butcher shu tarzda vafot etadi. O'lishidan oldin Huey bilan hissiyotli suhbat bo'ladi va Butcher uni ukasidek ko'rganini aytib o'ladi. Aytishlari mumkin Butcherning qobiliyati bor-ku deb, lekin Kimiko portlashdan keyin uning ham kuchi yo'qolgandi. Ryan'ga qo'shib, shu uchun o'q uning tanasini yorib o'tadi va Butcher ham o'ladi. To'g'risini aytsam, bitta 8-qismda hammani o'ldirib yuborish bu juda g'alati va yomon, chunki hali 6-sezonni va 7-sezonni ham chiqarishligi mumkin edi. Masalan, Oq uyda hammasi tugab, 6-sezon o'rniga Homelander o'limi deb nomlangan film chiqarishsa zo'r bo'lardi. Filmda Butcher 5-6 ta V preparatini urib, kuchliroq bo'lib Homelanderga qarshi katta masshtabda jang qilardi va jang natijasida 2 o'q ham bo'lsa, juda ham qiziq bo'lgan bo'lardi. Keyin Butcher jamoasi, Kimiko, Ryan, Starlight va boshqalar askarni ham o'ldirib, barcha xavfli superlardan qutulishardi. Bu jangni ko'rish barcha yigitlar serialining muxlislariga birdek yoqqan bo'lardi, lekin endi bu gaplarning foydasi yo'q. Chunki 5-sezondan keyin yigitlar olamiga kiruvchi bitta ham proyekt chiqmaydi, hammasi shu 8-qismda tugadi. Xo'sh, Ryan'ga nima bo'ladi? U tirik qoldi. Ryan butun mavsum davomida otasi Homelander va Butcher orasida qoladi. Oxirida u Homelander yo'lidan ketmaslikni talbaydi. Onasi Milk unga vasilik qiladi. Ryan serialdagi kelajak umid sifatida qoldiriladi. Ya'ni qanaqadir mo'jiza bo'lib qolib, yana film ustida ishlashni boshlashsa, Ryan bor va u yangi Homelander bo'la oladi. Huey va Starlight ham tirik qolishdi va oila qurib, farzandli ham bo'lishadi. Kimiko Miyashiro finaldan keyin Fransiyaga ketadi. Fransuzning o'limidan keyin u yolg'iz qoladi, lekin nihoyat erkin hayotda boshlaydi, chunki u umr davomida faqat qul bo'lib qochib yurgan akasi bilan. Xullas, final qismning asosiy tushunchasi cheksiz kuch odamni xudoga aylantirmaydi. Homelander aslida kuchsiz va qo'rqoq inson edi. Butcher esa qasos yo'lida o'zi yomon odamga aylanishini ko'rsatadi. Serial oxirida Homelander ham Butcher ham halok bo'ladi. Ya'ni ikki ekstremist ham yutqazadi va titrlardan keyingi sahna bormi deganlar uchun yo'q. Finaldan keyin katta teaser yo'q, lekin boya aytmadim, spin-offlar tayyorlanyapti. Ya'ni 2-3 yildan keyin biz Vought Rising, ya'ni Vought kompaniyasining yuksalishi va Yigitlar Meksika nomli ikkita proyektni ko'ramiz. Shunday ekan, kayfiyatni tushirmaymiz. Bugungi shular va qiziq bo'lsa, serialning boshidan oxirigacha tahlilini chiqaraman. Qanaqadir kino kompaniyalardan yoki o'zimman reklama yo'qligi uchun har doimgidek o'zimni necha yillik dizaynerni sizlarga tavsiya qilaman. Ya'ni Avnetik dizayneri, adashmasam o'qitlar 3 yildan oshiq professional dizaynerlar, hamma ish kompyuterda qilinadi va juda sifatli, o'z vaqtida narx ham yaxshi, uncha qimmat emas. Rechka va portfolio kanallarini opisiyaniyada qoldiraman, bemalol o'tib zakaz berushinglar bo'ladi. Hozircha shu, bugungi videoda sizlar bilan Yigitlar serialining 5-sezoni, Homelander va boshqa personajlar o'limi haqida gaplashdik va video haqida va serial haqida savollar bo'lsa, kommentariy ochiq, bemalol savollarni berushinglar bo'ladi. Oxirigacha ko'rganlar uchun rahmat. Shunaqa qiziqarli videolarni chiqaraman, shu uchun kanalga obuna bo'lib, like bosib, shunga o'xshagan qiziqarli videolarni o'tkazib yurmaslik uchun qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Bosib qo'ygan bo'lsanglar, hozircha xayr. Keyingi qiziqarli videolarda ko'rishguncha. Darkwave. Break it down. Darkwave.